Yumoqdan chiqdi. Yuring. Banan yegim kelyapti. Tur, olib kel. O'ylimi, yaxshimi? Yo'q, kulmik yegim kelyapti. O'yt bacham, olib kel, olib kel. O'yt. Bo'ylimi, ko'nglingga oyoq tushdimi? Yo'q, kecha tushimga koreyskiy uzum ko'rdim. Katta-katta. O'shandan yegim kelyapti. E, onangning bo'g'ozmikan ya? O'yt, qayta olib kelsam. Endi bacham, bu ham bir kasofat. To'g'ri, ayb bizadan o'tdi, urdik. Nima so'rasang mana keltirib berolmas. Hamsa olib keldik mana. Endi bacham, bizlarni kechirda yozib berma. Nima so'rasang qilamiz. Ha? Aniqmi? Ha. Xohlagan narsam. Ha. 100 ming dollar pul. Ey, man uzr, man kechirasan. Man ana unaqa Nimaga uryapsan hali? 100 ming dollar deding, man ana unaqa. 50 ming dollar. Ey, bacham, tur, tur, tur. Nazar tur. Sani deb mana bu mashina sotdik. Butun umr ana shu velikda yuribmiz ana. To'xta. Hayda. Hayda. Oy, onasini emsin. Hey, ey bacham. Yaxshimisan? Do'pchi yegim kelyapti. Onangni. Turing. Yo'qol.